Xo'p, Mitsubishi 2008-yil, avtomat korobka, kraskalari toza. Xo'p, to'rtta yumshoq balon. Motor ходовойda ish yo'q. Xo'sh. Kraskalar toza mana. O'zini hamma yoq родной holatda, bitta joyi almashmagan. Bitta polik tashlab qo'yishgan, chol qoplab qo'yishgan. Xo'p, avtomat korobka. Xo'p, 160 ming atrofida yurgan. O'zini halol poki. Yana bir tekshirib olasizlar o'zlaring uchun. Rossiyada borib yurganlar buni qanaqa mashinaligini biladi. Uncha-muncha buzilmaydigan mashina. Mitsubishi. Anaqa holatlari. Xo'p, egalarini o'zidan olyapmiz. Ayollarining nomida ekan, o'zini bu oilasining nomida. Dokumentda bunda muammo yo'q, gen оформление bo'laveradi. Xo'sh. Narximi qiziqmi akalar, eng qizig'i? Xo'p, mana motor holatlari taniq. Xo'p. Bu narxi 6.5 deyapmizmi aka? Xo'p, 6.5 deyapmiz. Kelishadigan holatlari bor. Yana bir aloqa chiqasizlar, telefon nomerini beraman sizlarga hozir. Matiz pul eganda Matiz ham 6.5 deyishyapti. Xo'sh, telefon nomeri aka bunga? 99lik. 99lik 634 634 70 47. 70 47. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Shunga aloqa chiqarasizlar obunachilar. So'raydigan joyi keldi. Matiz puliga Mitsubishi. Obunachilarimiz Nexia 2miz chiqib qoldi, stolnoy rangda. Xo'p, buni yili nechi? 2014-yil, kraskalari? Ha, kalinkasida bor, ha? Avtobusdan aka. Kalinkasida bor, qolgan joyi absolyut toza. To'rtta yangi ballonlar qo'yib qo'yishibdi ekan. Xo'p, metan bor, 1.6 bu aka. O, gibrid Sonus ekan, 1.6 uncha-muncha suymaydi. Gibrid Sonus, mana zapchasi arzon bulardi. Hop, suyadigan odamlarga taksi qilaman deydimi, nima qilaman desam, rasxod kamidan. Hop, ashkalar qirilib tizilib ketmagan, bitta nima tashlab qo'ygan. O'zini chiqolda turibdi, mana ko'priklarda turishibdi. Hop. Yurgani necha bo'ldi og'a buni? 129 ming yurgan. 129 ming. Hech qancha yurmagan ekanda. 129 ming yurgan. Xo'p. Salon holatlarini ko'ringlar. Ustali temir metallar bilan. 90 talik, ha, 90 talik. Xo'p, 90 talik temir metal, ichki holatlari, ashkalari qilib chizilib ketmagan. Ideal turibdi, yangidek turibdi ekan. Chunki kam yurgan ekanda, patologlari, cheklari ham o'z joy-joyi turibdi ekan. Bu asli o'zimga 6250 ga tushgan bu. Xo'p, 6250 ga o'zizga tushgan. Tushgan bu, ha. Endi pul zararlar qolib sotib yuboryapsiz. Endi zarurat emas, sotish kerak. Sotish kerak endi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, ko'rsatdim. Zapas bo'lganlarni bitta ko'rsatib qo'yinchi. Mana zapaskasi. Bo'ldi, mana zapaska bo'lganlari mana yangi turibdi ekan. Bir ikki marta tushgan ekan. Qolgan holatlar ideal ekan. Xo'p, buni eng qiziq joyi puli. 5800 dan tushib berasiz. Dokumentda muammo yo'q. Gempen Bo'laveradi. bo'laveradi bu, ya. Xo'p, telefon nomer 91 91lik 144 144 00 00 21. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Kelishib beraverasiz. Bitta oldidan olib qo'yay. Shunga aloqaga chiqinglar, aka. Kelishib berishadi. Nexia 2 Legenda degan joyga Mashinamiz 2006-yilgi, kraskalar toza, Nexia birimiz chiqib qoldi. Sons motorlarda mana. Konditsioner. Yevro variant mana. Xudo xolasa olaman, minaman degan joyga balon holati ham yangi ekan. Xo'p, salon holatlarini qaranglar. Ochilishini qaranglar. O. Xo'p. Evakor ko'plar tashlab qo'yilgan, chexol qoplatib qo'yilgan. Yurgani 38 ming yurgan ekan. Saqlangan mashina ekan. Xo'p. Yana bir o'zlaringizni tekshirib olaverasizlar. Biznda yurgan ekan. Olib sotadi, 6 million, 6.5 qilishyapti ekan, bermayapti ekan. 7 dan ozgina kam bor deyishyapti. Mana zapaskalar bir ikki marta tushgan xolos. Toza mashina, standart rang. Haqiqatan ochilib yopishlariga bitta ishqiboz olasizlarda. Mana chiqib holatlari, ichki holatlari. Mana. Mana. Xo'p. Buni narxi 7 million tushib beriladi. Xo'p, telefon nomer, dokumentda muammo yo'q, keyin оформление bo'ladi. Xo'p, telefon nomer berak tog'a bunga. Telefon nomer. Telefon nomerda Telefon nomeri 93lik 731 731 21 22. 21 22. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridamiz. Savdo berishyapti. 6,5 bo'ldi, bermadik deb naq savdo qilishyapti mana. Cobalt ishbozlariga Cobaltimiz 2015-yil, kraskalari toza, to'rtta yangi balonlari bilan, holat tiniq, 3-pozitsiyada. Hop. 150 ming yurgan, sizlarga обзор qilish boshladik. Xo'sh, 3-pozitsiya, konditsioner, ABS bor. Motor holat tiniq, расход yo'q. Kraskasi toza. Balon holatlari mana yaxshi. Kalpaklarda, o'zini kalpaklarida. Cobaltlar shunaqa kalpak chiqqan bo'lsalar. Ashfalar qizil qirilib chizilib ketmagan. O'zi mana materialda, bu yerda ko'pchilik кожа qo'yadi. Кожа qo'ysalar ham bo'ladi, qora, jigarrang, har xil rang motivi qilib. O'sha hozir buni karbonli belari ham chiqib ketgan, o'shandan qo'ysalar ham bo'ladi. Narxi 150 ming atrofida turadi. Mana shu nimasi bilan, подушка si bilan. Xo'sh, o'zini qildirsalar 60-70 mingga chiqimni qilib beradi. Xo'sh. Ashfalar qizil chizilib ketmagan, evakor полик tashlab qo'yilgan. Bitta чехол qoplash qo'yibdi, o'zini чехол i. Mana ko'rinib turibdi. Bitta чехол qoplash qo'yibdi qorasidan. Xo'sh. O'zini magnitofonlari mana. Holati. Rollar chiqib tushadi. 3-pozitsiyada bilasizlar. Xo'p. 150 ming yurgan ekan, yurgani. Xo'p. Yoqilg'i turib benzinda ekan. Benzinda yoqilg'idir, ha. Xo'sh. O'yincha yaxshi. Tog'och turasan. Xo'p. Bagaj kengligini qaranglar. Ikkita odam yotib ketsa bo'ladi. Запаска bilan mana bir marta ikki marta tushgan chaklar чётко bo'lib turibdi. Salon hidi cho'ta yangi o'xshayapti, deydi. Holatini qaranglar. Xohlasang bitta metalni qilib bosaverasizlar. Yo'q. Ko'rib turibsizlar mana holatini. Nuqsoni umuman yo'q ekan. Xo'p. Buni eng qisqa joyi tog'a puli 8,5 ozmoz tushiladi xolos. 8,5 dan ozgina tushib beriladi, 8 seviyasida bitar ekan. Xo'p, telefon nomer 93lik 400 02 80. Shunga aloqa chiqaveradi. Dokumentda muammo yo'q, gempen, оформление. Оформление qilish kerak, ha, оформление qilib olasizlar. Сразу bitadi. Shu Qo'qonda, Qo'qon mashina bozoridamiz. Shu yerda оформление qilib olsangiz bitadi dokumentlar. Aloqa chiqaverasizlar. 2025 berib turibdi mashina. Obunachilarimiz, mana yangi jild Cobalt deganimiz 17 kilometr yurgan. Qolgan joyi абсолютно yangi, kraskalar toza. Xo'p, qirilib chizilib ketgan joyi yo'q. Shuni zavoddan kelish, zavoddan chiqqan evakuatorga yuklab olib kelingan. Salon hidini qarang, hidlari ketmagan. Xo'p, mana. Bir lang 17 ming yurganini, 17 kilometr yurgan xolos. Boshqa чехол полик ham qilinmagan mana. O'zini заводской полик, заводской чехол larida hamma yo'q заводской bo'lib turibdi. Benzinda avtomat korobka. 17 kilometr yurgan xolos atiga. Yangi bo'ldi. Buni обзор qilishimizga ham hojat yo'q. Toza. Xo'p, telefon nomerlarini pastga yozib qo'yamiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Narxi 13 mingdan tushib beriladi. Kelishadigan holati bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Dokumentda muammo yo'q. Xohlasalar o'zlaring nomiga chiqarib berishadi, xohlasalar gen qilib berishadi. Qani, Qo'qon mashina bozoridamiz. Basinglar gazini. 6 ming. 6 mingdan qaytdi 142 ming yurgan, kraskasi qanaqa? 30%. 30%. Berib yuboramiz naqsanasi? 2012 kelishamiz. 12-chi. Telefon raqami. Barter bo'laveradi. 94lik. Hop. 447 Aha. 44 72. Bozorlaringni bersin. 6 ming kelishiladi akalar. Nech pul bo'ldi aka Cobaltimiz? Nech puldan qaytdi aka? 6,5. Yurib aytdik. Mexanika qancha yurgan? 38 qancha yurgan? 400 mingga. Ha? 400 mingga. 400 mingga yaqin. Bermagangizga berib yuboramiz naqsanasi? Qo'shsa beramiz. Telefon raqamimiz. 77 057 204. Bo'ldi, bozorlar. Variant ham bor, 3-4 ming. Varianti ham bor ekan shu.